oyog'imiz bosadigan ota bo'lar ekanda. Otadan ilm olamiz. Nima bo'lsa otadan o'rnak olamiz. Andoza vazifani ota bajaradi bizga. Shunga biz joy kelib ota deb bo'la olmaymiz. Sabrimiz yetmaydi. Ota sabrli, juda sabrli bo'lar ekanda. Shunga ota haqida yozgan yuksak qalb egasi otamiz. Payg'ambar ilmidan meros so'zingiz. Haloldan yedirib o'g'il qizingiz, bizni o'ylab o'tdi umringiz. Ota sabringizga qoyil qolaman. Dunyo lazzatiga jimgina ko'nib, ba'zida ketaman dunyoga sho'ng'ib. Dunyoga keldim sizga dard bo'lib, ota sabringizga qoyil qolaman. Alloh bergan dardlar yetmadimi, ha? Darddan ko'ksiz yonib ketmadimi, ha? O'tgan umringiz qaytib kelmaydimi, ha? Ota sabringizga qoyil qolaman. Yaratgan yubordi mashaqqat toshin. Ko'rmadim ko'zingiz bir tomchi yoshin. Egib yubordingiz shaytonning boshin. Ota sabringizga qoyil qolaman. Men qanday o'g'ilman, qo'rqaman ba'zan. Olib bera olmasman jannatdan tojni. Siz-ku bobom ko'nglini to'ldirgan farzand, qaydan oldingiz buncha sabr va bardoshni? Boshingizda giryona mahbubingiz onam. Sizdek bo'la olmas hech million bir olam. Payg'ambar zotidan qolgan bir odam, ota sabringizga qoyil qolaman. Yes, salom.